Assalamualaikum Muhammad ya. Assalamu alaikum. Assalamualaikum. Assalamu alaikum. Kayfiyetle Muhammed. Zor ama. Ormaylar Mumboş. Ya bağır mısın lan? Hozir hamma kirib olsin, bolalar ozgina sabr qilar ekan, 5 minut. Xo'p. Xo'p, ustoz kutamiz. Xo'p, ustoz. Ali aka, yaxshimisiz akam? Bitti oyun hemen bugün xafa qildi-yu, ha? Da. Kecha Hasan akam ali bittasiga yozgan ekan, bitti oyun debdi-ku. Hamma kuzatadi. Jim turinglar, san'at asari bo'lyapti. NFT mi deyman bu? NFT. Ali'nin rahatsız mı bu? Bitcoin'i korup sıkılıyor bir şekilde sigara çekiyordu. Yaman asabileşken görüşkaydı. Saçıyan tokulu geçti bir içeri ama. Onu da şey gerek. Duyur egeni satken. Mikrofonlarda uçuramız. Doğru uçuramız. Uçurmadan da uçurup koyamız. Uçurdum. Tak. Hamaga assalamu aleyküm. Dersimiz boşlandı. Zaps kılıştan boşladık. Zaps kıldım. Hamas çotki. Karoçi. Bugün özü aslında boşlangıçlar için. Çünkü bölgede köpünce. Boşlangıçları görgütemiz. Köpünce. Nema kanday. Apsita silishki maydalashamiz. Shuning uchun agar balkim professional man deyotganlar bo'lsa, ruxsat bemalol maqilish mumkin. Chunki ular chalg'itmaymiz demoqchiman boshqacha savollar bilan. Shuning uchun bir boshlanishlarga sekingina bitta dars o'tib olaylik. Xudo xolisa foydali bo'ladi. Tak, boshlang'ichlar. Boshlang'ichlar bor aramizda. Kirgan, ha? Hammasi eshitildi. Ha, bor. Aha. Bo'ldi, tak. Boshlang'ichlarga dars o'tamiz. Endi bulardagi juda ham bir nima qilamiz? Sizlarga beriladigan ma'lumot o'rtadagi nimalarga ham foydali bo'ladi, xudo xolasa. Ba'zan o'rtalarda aytib o'tiladi baribir. Tak. Boshida o'tgan darsimizda aytdik, managa trading view'ni vaqtida ishlashdi, hamma nima qildi. Holigacha men ko'ryapman, masalan, kimdir Binance o'zi bilan eli bo'lmasam, shu Binance o'zini charti bilan nima qilyapti? Binance o'zini chartini nima qilmaylar, foydalanmaylar. Undan ko'ra bunga foydalanish kerak, chunki bu yerda nima deydi? Yo'llari ko'p foydalanish. Nimadan foydalanish kerak? Qanday? Endi ko'proq narsa nimalari kenglik ko'p demoqchiman. Shuning uchun shundan TradeView'dan foydalaninglar. Keyin TradeView'ni misolchi masalasi bo'layotgan bo'lsa, kimdir skachat qilishga nima qilyapti? Skachat qilishi bo'naydi, aytdik, o'sha ham tamom uje bo'lmas. Trading view. Kimdirda ustanovka bo'lmayapti. Agar nimalaring misol uchun Windows'laring nimani ko'tarmaydi. Bir xillarda Windows'da. Qanaqadir qanaqa format edi?
Bir boshqacha formatda bu. Exe format emas. Shuning uchun ko'tarmaydi. Uni ko'tarish uchun Windows 10 laring bo'lishi kerak. Windows 10 da o'zi avtomatik ustunov qilingan bo'ladi. Shu jumlamo. Lekin attack kompyuter juda qotirib nima qiladi? Nu buni o'zidan ishlasalaring ham bo'ladi. Chunki oddigina login parollaring bilsa bo'ldi u famasi nima. Keyin yana bitta ma'lumot, TradingView da ishlaymiz, buni aytdik. Keyin chartni misol uchun olib qo'yish. Mana chartlarda e'tibor beramiz. Mana bu yerda har xil chartlar bor. Bu yana bitta narsa. Qarang. Chartni o'zi aslida hech qachon mana bunaqa holatda umuman nimani mana bunaqa holat qilmaylar. Mana bunaqa to'ldirmaylar. Ya'ni mana hozir bu yerda ko'ryapmiz. Menik Alper, boshqa yoki Bitcoin, Ethereum qilganman, i boshqa coinlarni kirgizganman, yana boshqa coin, jami coinlarni kirgizganman, shitcoin bu balo battar qilib. Qarang, sizlar mana bunday qilib ro'yxat qilmanglar. Nima uchun? Chunki bu odamni chalg'itadi. O'zlaringa yoqtirilgan ikkita yoki uchta bo'lgan coinni tanlaysizlar. Ikkita yoki uchta, ikkita uchta coinni tanlagandan keyin mana bu yerda faqat shuni qoldiringlar va shu bo'yicha analiz qilinglar. Boshqa bironta coin kerak emas. Coinni misol uchun qo'shish qarang. Mana buni hammasini o'chirib chiqqandan keyin mana plusni bossasizlar, buni hamma o'zi biladi. Plusni bossam hamma qolgan coinni misol uchun kirgizasizlar. Mana naqd misol uchun Bitcoin bo'lsa, Bitcoin, USDT bo'lsa, USDT yozib, mana Bitcoin USDT. Endi agar futuresda ishlasalaring, futuresda bilasizlar, mana shu buni futuresda agar futuresda agar ishlasalaring perp deb yozasiz misol uchun BTC perp deb yozasizlar. Mana bu perp degani kak futuresda bor, mana Binance'da yoki FTX'da yoki Derbysda xolos shunga o'xshagan. Bu futures ikkalasi farqi shu, lekin ikkalasi ham bir xil action, bir xil price, unaqa nimasi yo'q. Ozgina farq qiladi. Nu lekin likvidatsiyani ko'rish uchun ko'pincha perp bilan ishlash kerak bo'ladi. Shuning uchun farqi shunda. Ustoz, shuna o'chirib qo'ysin ovozini. Yo'q, men xunik kelyapti. Aksalom. G'illayapti. Kim yoqqa shuni? Asrodi kimdirlar bordi. Gapirmayapti. Ro'zmatov chiqayapti, Ro'zmatov. Hozir. Faqatdan ham kimdir ochib qo'ygan. Ro'zmatov, o'chiring. Ha, bo'ldi, o'chirdi. Infinity ham bor ekan. Bo'ldi, qolganlar iltimos qaytadan aytavermaylik. Ovozlaring o'chirib nimasini o'chirib turinglar mikrofonni. Hamma bilsa kerak mana. Mana ovoz yopilgan. Mana qarang, newslar qo'lini ko'taryapti. Qiz qo'lingiz ko'tarib nima qilaman? Yo'q, nima kerak? Hozir keyinroq nima qilamiz? Biroq savollar bormi degan payt undan ko'ra hammani o'chirib qo'ymang, o'zi o'chirsin. Tak. Buni bildik. Mana bu yerda shuning uchun o'zlaringa yaxshi bo'lgan coin bitta misol uchun obligatsiyani kerak Bitcoin. Abzalatini kerak misol uchun Ethereum, ikkita, uchta, to'rtta altcoin. Doim targ'ovitsa qilinglar, misol uchun bir 5 kun, 10 kun davomida bitta altcoinni ishlash. Bu degani misol uchun 5 kun davomida mana shu altcoinlar, mana tasarruf qilaylik, biz Luna'ni misol uchun ishlayapmiz. Luna'ni ishlayapmiz. Luna'ni biz o'zimizga misol uchun targetini olamiz, 1 soatlik misol uchun yozsak ham targetini. Demak, biz aytamiz, tak, Luna bizda supporti mana shu yo'q edi, yo monthly support. Oddiy misol, mana sizlarga 0 dan o'rgataman, mana Luna yo'q. Hech narsamiz yo'q. Luna'ni biz targ'ovitsa qilmoqchimiz. Birinchi navbatda misol uchun qaysi coinlarni targ'ovitsa qilish, ya'ni bizga support kerakmi? Biz support uchun biz nima qilamiz? Boynagi coin deb bilishimiz kerak. Qanaqa holatda? Bu yerda sotilish ko'pmi? Yoki bo'lmasam, vobshe-to tushish ko'pmi? Bizga supportga ishlasak, abzatan tushish ko'p bo'lgan coin kerak. Xo'p, kunlikka kiramiz. Kunlikda coin nima? Kunlik coinimiz uptrend. Tepada. Xo'p, bu targ'ovchiga qilishga arziydimi? Arziydi. Misol uchun mana bunaqa coin. Hammalaring misol uchun olib qo'yganman deysizlar, misol CLP. CLP'ni ko'ramiz. Kunlik. Bu coin pastga. Arziydimi? Arzimaydi. Hech qanaqa kuchi yo'q, hech qanaqa hammasi weak. O'lik holatda. Buni targ'ovchi qilmaymiz. Demak, biz shunagina bir kunlikni qo'yaman. Targ'ovchi qilmaydigan coin. Juda masal uchun pastga trend buzilgan, faqat pastga, lower faqat pastga ketyapti. Bu coinlarda biz nima qilamiz? O'zimizga, ya'ni tepaga mana bunaqa ochgan, ya'ni nimasi yaxshiroq ketayotgan coinlarda targ'ovchi qilamiz. Mana olaylik, deylik Luna. Luna'ning trendi misol uchun yaxshi, oldik, xo'p. Endi buni qachon targ'ovchi? Birinchi navbatda bizda trendni yana misol uchun sizlar agar bilmasalaring, trendni oson aniqlash yo'li bor. Oddiygina misol uchun mana buni hozir o'chiray. Buni o'chiramiz hozir. Deylik, mana buni o'chiraman.
indikatorga oddiy kraslarda mana 4 MEM farqi yo'q. Moving average dedim. Men misol uchun mana 4 MEA deb misol uchun ochganman. Nastroykasiga kiramiz. Nastroykasiga qizil, yashil, 4 xil xohlagan ranglarning klasslar nima uchun? Mana bu yerda ochiq 200 MEA, bu yerda ochganman 100 MEA, 50 MEA, 20 MEA misol uchun. Moving average deydi bu. Moving average ya'ni bu liniyalardan trendni biz bilib olamiz. Xo'sh, 200 nima u, 100 nima u, 50 nima u, 20 nima u? Bu misol uchun nimasiga bog'liq. Ya'ni 20 liniya mana deylik, mana buni o'chiramiz hammasini. Birinchi navbatda 20 liniyani olyapmiz. Kunlikda 20 liniyani ko'ryapsizlar, misol uchun price ga qarab, misol uchun yuryapti. Buni aniqlash misol uchun 20 kunlikda 20 kerak emas. Kunlikda bizda bu ikkinchisi nima u? Bizda 50. 50 ham yaxshi, ya'ni misol uchun tepaga qarab ketyapti, urlayapti, ya'ni tepa qanaqadir support zona bo'lyapti. Support demak 20 ga yaxshi targ'ovchi bo'lyapti. Buni olsak 200. 200 bu qanaqa? Ya'ni 200 bu uzoqroq bo'ladi. Deylik, misol uchun siz mana bu coinni ko'ryapsiz, tepaga ketib qolyapti. Siz mana bu coinni olishingiz kerak. To'g'rimi? Mana shu coinni olishingiz kerak. Hozir siz mana bu yoqdan teparoqda mana deylik, mana shu hozir olsak bo'ladimi? Bu balkim pastga tushar. Olsak bo'ladimi? Bu balkim misol uchun tepaga olsam, misol uchun olsam pastga ketsachi. Yo bo'lmasam shu yerdan olsam bo'ladimi? Tepaga ketadimi? Degan misol uchun fikr nima bormi? Buning uchun bizga shu narsa yordam beramiz. Misol uchun deylik, biz nastroykasida kiramizda 200 MEA'da ochamiz. Ya'ni 200 MEA. 200 MEA'da agar kutsak, ya'ni mana bu yerda 200 MEA'dan chiqqan, bu degani price'imiz 7 dollardan chiqqan, faqat tepaga ketyapti, pastga tushmoqchi bo'lib, yana tepaga, yana pastga tushmoq. Umuman 200 MEA'ga kelmayapti. Bu degani bu yerda strong uptrend. Ya'ni kuch ko'p, oluvchi ko'p. Ya'ni 200 gacha MEA, 200 MEA'gacha borishga yo'l qo'ymayapti. Kelmay turib tepa ketyapti. Demak, bizda strong uptrend bo'lgani uchun 200 MEA yordam bermaydi. Biz nima qilamiz? 100 MEA. Ya'ni bunisi. 100 MEA'da ochamiz. 100 MEA'chi. 100 MEA misol uchun borgan tepaga, 100 MEA'ga yana yetar yetmas ozginigina, yana tepaga ketgan, yana yetar yetmas, yana tepa, yana 100 MEA'ga oldikmi? Konkretni to'g'ri kelib urdi 100 MEA'ga, foydada biz. Yana pastga tushmoqchi bo'lyapti, misol uchun holiga ko'p tushmay foydali. Uji trend yanada rivojlandi. Mana bu yoqdan keyin uji siz mana bu yoqda siz hozir narxda aytaring, mana bu yoqqa turibdi, siz olmoqchisiz, qachon olaman? Siz mana bu yoqqa kelishini kutishingiz kerak. Demak, bundan bo'lmayaptimi? Ya'ni siz ichingiz siqilyaptimi? Men ko'proq tezroq qo'shilay. Ya'ni davraga tezroq qo'shilay. Buning uchun nima qilasiz? Siz uji 100 MEA'da emasda, uji yaqinroq 50 MEA'da olasiz. 50 MEA'da olsak, uji yanada yaqinlashyapti bu. Olamiz. Mana bu yerda olish imkoni bor ekan, bu yerda olish imkoni bor ekan, bunda olish imkoni bor ekan, bunda mana bugun da. Na, mana 100 da sariqni qarang, qizilni ochamiz. Qarang, olish imkoni yo'q 200 MEA'da. 100 MEA'da olish imkoni yo'q, olish imkoni yo'q. Mana bu yerda faqat mana bu yerda faqat olish imkoni, mana shu yerda boshida. Ikki marta olish imkoniyatini beryapti. Lekin 50 MEA'chi bitta, ikkita, uchta, to'rtta, pastki mana bu yoqda qancha yotgan, beshta, mana bu yoqda yana bitta kichkina birdan shpilka bilan ketib qolgan, mana hozir ham yana misol uchun olish imkoniyatini beryapti. Ol degan ma'noda. Savol bersam bo'ladimi? Hozir keyin, shoshmay turing. Agar 10 20 MEA'da olsak, 20 MEA. 20 MEA'ni ko'ryapsiz, umuman respekti yo'q. Juda yaqin bo'lgani uchun trend nimada? Juda ham misol uchun ketib qolgan, misol uchun mana bu yerda stop longga misol uchun kirsalaringan bu vup ketib qoladi, kirib qolishi mumkin. Mana bu ham hazil narsa emas. Pashti mana shuni o'zi ham, mana shuni olsak yaxshi ekan-ku desalaring, uni qarang 21% degani. Tushunasizmi? Bu katta nima? Mana buni ham agar olsangiz pastga tushsa 13%. Bu hozir mana bunda ko'ringani bilan, lekin zarari ko'p. Shuning uchun eng yaxshi o'zi, xo'p, ustoz bo'lmasa qaysi birini siz yaxshi deb aytasiz? O'zi vobshe-ta odatda desa, o'zi odatda bo'ladi. 200 MEA yo bo'lmasam strong yaxshi coin hype ga berilayotgan coin bo'lsa 50 MEA. Agar uni ham o'rtacha risk bilan olaman desangiz, eng yaxshi 100 MEA. 100 MEA yo bo'lmasam 50 MEA. Men misol uchun ko'pincha targ'ovchi qilaman kichkina time frame'da, ya'ni kichikroq time frame'ni, mana buni 1 soatlik ko'rsangiz, e'tibor bersangiz, 1 soatlikda biz downtrenddamiz. Buni mana bu yoqqa kelganda biz sotamiz. 4 soatlikda olsangiz, mana 4 soatlikda uji MEA boshqacha bo'lyapti. Mana 4 soatlikda MEA uji pastda turibdi. Biz MEA'da past. Mana buni e'tibor bersangiz, price buzilgan, mana bu yoqqa tegib, uji yana misol uchun chiqib olib, bitta retest qilib, mana bu support bo'lyapti, uf, uchgan misol uchun. Bu ham xuddi shunday pastga kelyapti.
mana bu yoqqa nima uchun ketgan? Agar bu yerda misol uchun olsangiz, bu yerda misol qanaqadir bir bu emailga misol uchun mana qarang, bu emailda uje ya'ni 100 lik emailda respected bo'lgan. 100 email yana bo'lib, yana lekin pastga ketib qolgan. Bu yerda hozir ushlab turibdi buni 200 email, ya'ni 4 soatlik chartda. 4 soatlik chartda biz hozir down trenddamizmi, up trenddamizmi? Biz down trendda, nima uchun? Chunki 4 soatlikda biz mana buni pastiga tushdikmi? Qizildi, ya'ni moving average da tayiga tushgan summa nima mana bu price bu down trend. Bu hozir mana bunda tegib yana qaytarishi mumkin. Biz qachon up trend bilan bu chiqib olishi kerak. Chiqib olgandan keyin tepaga ketish ehtimoli bo'ladi. Lekin hozir mana bu yerda e'tibor beram 4 soatlikda tepaga ketgan, pastga tushgan, qaytargan. Tepaga ketgan, pastga tushgan, misol bu yerdan yana ketgan, yana tushgan, pastga tushgan, yana tepaga mana bunga o'xshab, xuddi mana bu yerga o'xshab, yana misol uchun mana bu yerga tepaga chiqyapti, yana tepaga, hozir mana bunga o'xshab pastga kirib oldi down trendda. Endi biz bu yerda nima qilamiz? Sotamizmi yo olamizmi? Qanishni biz mana bu yerdan olishimiz kerak. To'g'ri, hech kim garantiya bermaydi Luna'ni misol uchun pastga ketib qolishiga. Hamma to'g'ri ketishi kerak. Lekin bizda nima bo'lib turibdi? Mana bu yerda support bor. O'zi vobshe traderimizmi? Trader odam pastga tushganda olishni o'ylash kerak. Pastga tushgan narsa tepaga ketish ehtimoli ko'p. Tepaga ketgan narsani pastga ketish ehtimoli ko'p. Chunki pastda bizmi, mana bu odamimizmi? Faqat ketadi, ketadi, ketadi deb turmaslik kerak-da, olish kerak. Shu narsani odam nima qilish kerak? O'ziga o'zi o'sha miyasiga sig'dir nima qilib olish kerak? Singirish kerak trader. Qo'rquv bo'lib, pastga yana ketadimi? Yana oddiy moving average da oching misol uchun. Mana shuni o'zidan trendni bilsangiz bo'ladi, moving average. Yoki bo'lmasam 200, uje maksimum 200. Deylik 600 bilan ishlash ham bor. 600 bilan misol uchun 600 bilan ishlash ham bor. Bu juda ham pastga, lekin bu 600 qachon yordam beradi? 5 minutlikda ishlash uchun. Mana 5 minut savollaringizni 5 minut hol shoshmang, hol o'rgatayotgan pas. 5 minutlikda ham ochsangiz, mana 600 lik qani respected misol uchun pastga boryapti, tegyapti, yana downtrend, yana tegyapti downtrend, misol uchun bu yoqqa yana yuryapti. Mana bunga hozir tegib, mana bu yoqda o'zida 80 dan misol uchun yana downtrend qilishi mumkin. Hozir biz hattoki 5 minutda ham downtrenddamiz. 15 minutlikdachi downtrendda, 30 minutlikdachi downtrendda, 45 minutlikda downtrend. Hammasida 1 soatlikda ham downtrend, 2 soatlikda ham. 2 soatlik uje biz support. Xuddi mana bunga o'xshab mana 200 2 soatlik support mana bo'lgan, tepaga ketgan, hozir mana bu ham biz qanaqadir support zonada turibmiz. Mana shu yerdan olish kerakmi? Olish kerak. Bo'ldi, chunki 600 da misol uchun 600 endi juda ham yana riskni uzoqlashtiryapti. Kalkulyatsiya ko'p bo'lyapti. Ko'proq kalkulyatsiyani olib nima qilamiz? Shuning uchun 200 da olamiz. 200 da hozir biz uje down trendda biz. 200 da down trend, ya'ni Bitcoin misol uchun mana shu respected bo'ldi, lekin uje pastga kirib qoldi. Hozir 4 soatlikda biz down trendga kirganmiz. Prost confirmation bo'lish kerak, ya'ni mana shuni yorsa agar xuddi mana bunga o'xshab, chunki ko'p vaqt muddat turmasa ham kerak. O'zi vobshe mana shu moving average bu nima deydi? Lagging, ya'ni lag degani bunday. Chotki support, chotki resistant bundan kutmaslik kerak. Deylik misol uchun mana shunga tegib xuddi dollar miqdorida bir sentga adashib mana tegib ketadigan narsa emas bu. Bo'ldi, mana shu yerga keldimi, uje bo'ldi. Mana shu box siz uchun как olish zonasi. Mana shu box siz uchun как olish bo'lgan zonasi. Как положено, misol uchun, nimani qo'yasiz? Ya'ni stop lossizmi, hammasini long endi spotda aytayapman. Men o'z vobshe futuresni nima qilaman? Stop loss nimani olasizmi? Longga. Mana shu deylik, hozir mana shu ketish, misol uchun, mana 4%. Bu degani siz bir 1000 dollarga ham 100 dollarga olsangiz ham 4% bu degan 4 dollar zarar degan 1000 dollar misol uchun 40 dollar zarar. Nu lekin baribir mana hozir yana olganingizda ham mana shu qaytib kelib hozir yana foydada bo'lib turardingiz. Как положено stop lossni qo'yasiz и o'ylamaysiz. Siz yaxshi variantga oldingiz. Lekin agar yanada siz kunlikda olmoqchimisiz, kunlikda olishingiz uchun siz uchun normal narx qancha bo'ladi Luna'da? 45 dollar. Bu 45 dollarga agar siz umuman kuymasligim kerak, men danlin ishiga olaman u bu desa, siz agar 200 emailni kutsangiz, sizni normal bo'lgan holatingiz, lekin mana price actionni ko'rasiz, narxni ko'rasizda, siz hali umuman bu yoqqa kelishi shart emas, kelmagan. Siz buni ushlab o'tirmaysiz, demak sizda hali nimangiz kelmaydi, ya'ni chance deydi-ku. Chance degani nima degani chance? Yo'q, shansingiz kelmaydi. Shans. Shansiz kelmayapti. Agar misol uchun bundan olsangiz, bundan mana ya'ni 50 likda shans ko'p berilyapti nimaga?
Yani bu bunda esa misol uchun 100 likda misol uchun sans breakda berilgan, lekin hozir olish kerakmi? Yo'q. Kunlikda Luna'ni yo'q deyapti, hattoki bu ham. 200 image yo'q deyapti, 50 image ol deyapti. Misol uchun shu ham hali pastga tushish kerak. Yani bu 20 image o'z gapni o'tirish shart emas hujumlarda. Demak, 200 image yo bo'lmasa o'ziga qulay bo'lgan 50 image agar risk ko'proq olsa, bu day trading uchun ko'pincha 50 liklar normalni. Kunlik trade. Ya'ni kunlik hozir ko'rsak, mana shu hozir yaxshigina misol uchun kelgan mana bu yoqda olingan, ko'tarilgan, hozir mana bu yoqqa ham yana keldi pasti. Olsa yoki bo'lmasa yana confirmation kutmoqchi bo'lsangiz, mana shundan tegishini yana kutishingiz kerak. I dalshi tepaga ketish qilishi mumkin bo'ladi. Dotga ham misol uchun olsangiz, pastda. Dotda ko'rsangiz, kunlikda biz hali pastda yuribmiz. Downtrend uch ochilgan. Downni uji buzgan mana bu yoqda. 42 dan uji buzgan, haligacha o'zini trend ochgani yo'q, lekin Luna haligacha tepada turibdi. Nima uchun? Chunki nima yaxshi? Trend yaxshi, strong trend deydi. Yana nimani e'tibor berasiz? Buni oddiy price actionni yana ko'rishingiz uchun sizga yordam beradi. Buni 200 MA misol o'chirib tashlasangiz ham oddiy misol ko'z bilan qarasangiz bo'ladi. Bizda nima bor? Bizda birinchi navbatda yashil ko'p, yashil ko'p, bu yoqda ham yashil ko'p. O'zi vabshida ko'zingiz bilan shundagina chartni ko'rsangiz, nima hukmron ko'proq? Yashil, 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 yashil. Demak, bozorda yashillar kuchli chem sotayotganlarga qizillar sotmoqchi bo'lganlar. Yashil. Qachon u buziladi? Qachon mana hozir mana deylik, mana shunda katta ko'tarilish bo'ldi, mana ko'ring, katta ko'tarilish. Mana shu tushishda siz o'ylamay turib olgan bo'lardingiz. A nimaga? Chunki yashil katta, yashil holi ko'p. U prosta mana bu yerda retest bo'lyapti. Siz endi pastga ketamiz deb qo'rqib o'tirasiz, lekin yo'q. Yashil kattami? U mana bu yerda oddiy misol, mana shuni o'zidan olsangiz, mana buni agar yutgan dedi, eng katta yashildi, yutgan dedi, siz pastga misol uchun shortga kuchini yo'qotdi deb katta mana bundan ham ko'ra katta bir qizil ochsa, keyin siz bilsangiz bo'ladiki, uje sotuvchilar ko'proq hukmron bo'lyapti degan ma'noda. Mana bu yoqda olaylik. Mana bu yoqda olaylik, katta misol uchun yashil, bu qizil katta ochilyapti-da, kichrayib ketaveryapti. Uje bunga mana buni yutishi uje qiyinlashib, yana ozgina o'sish berdi. Ozgina o'sish bergandan keyin mana bu katta qizil, katta qizil, uje kattaroq qizil ochilyapti. Demak, uje biz mana bu yoqdan uje nima downtrend ochildi pasti. Birinchi navbatda strukturasi buzildi. Ikkinchi navbatda uje qizil ham katta bo'lyapti, lekin orada nima bor? Bitta, ikkita, uchta, to'rtta mana katta nimalar bor. Qachonki mana bularni yutsagina biz uje extremely bearish bo'lishimiz kerak. Ya'ni juda ham ko'p tushadigan darajadagi coin deb keyin hisoblashimiz kerak. Hozircha buni ko'proq tushadigan coin deb hisoblaymizmi? Yo'q. Bitcoin misol uchun oddiy deylik, hozir Luna endi mayli juda katta ketdi, Bitcoin. Bitcoinni hozir biz katta tushadigan coin deb bilishimiz kerakmi? Konechno. Nima uchun? Berishdamizmi? Ha, berish zonamiz bizda qachon edi? Berish zonamiz bizda o'z vabshita mana shu paytdan beri biz mana bu bullish trend deyilmaydi. Bullish mana bu edi. Mana chisti bullish trend mana shu. Faqat katta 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 ochildi, misol uchun odamlar oldi. Lekin mana buni e'tibor bersangiz, o'zi vabshita mana bu qizil ko'p. Misol uchun mana bu yoqda qizillar, misol uchun ko'zingiz bilan qarasangiz, bunday bo'lgan bo'lsa, moment bo'lgan bo'lsa, hozirda qarang qancha qizil. Bu yoqda uje biz bilinyaptiki, mana qizil ochildi, yashil ozginagina, qizil ko'p, yashil ozgina, qizil ko'p, yana yashil, qizil, uje bo'ldi. Mana shu yoqlarda o'zidan uje biz Bitcoin'dan chiqib ketishimiz kerak. Qak targ'ilov qilishdan, uni olib qo'yishdan narsada mana yaxshigina rezultat mana ketdi. Buni ham kundan necha kundan beri misol uchun bundan qaradik. Yashil i qizil bo'ladi. Kunlikda hattoki qizil, ikkitagina yashil, birdaniga ertasi kuni yana qizil egallayapti, yana yashil, yana qizil egallayapti. Uje bo'ldi, biz chiqishimiz kerak. Uje mana qarang, uchta pastga tushish ko'p bo'ldi uje. Uje prosta tak chartni bilib olish ham xuddi shundan bo'ladi. Trendni ya'ni bilib olish. Adalarni ham ko'rsangiz, pastga, arda ham ko'rsangiz, bunda nima u? Bu yaxshi misol uchun yashil, qizil bo'lgan, yashil, yana qizil katta mana bu yoqda misol uchun yashil, buni hali buzish kerak. Mana bundan ham hali juda katta yashil ochilgan mana bu yoqda, lekin mana buni mana shu kak ololdi. Nu olaman degan vaqt yana tushdi, nu lekin yana kuchlilik qildi. Hozir mana bu yoqda range o'ynayapti. Endi hozir bu yoqda nimani bilishimiz kerak? Mana shuni pastga yutyapti. Agar buni ham uje mana shundan yutishni boshlasa katta qizilmi? Demak, bemalol keyin pastga ketadi desangiz bo'ladi. Ungacha hozirchalik struktura yaxshi. O'rtada turibdi.
Bitcoin misol, Bitcoin'ni aytdik. Endi o'zi Luna'ni nima qilmoqchi edik? I price action'larda shundan bilsangiz bo'ladi. I shu bilan shuning uchun aytmoqchi bo'lganim, 2 ta, 3 ta, 4 ta coinni o'zingizga mana shunday coinlarni olib qo'yishingiz kerak. Nima uchun? Targ'ovatsiya qilish uchun, ko'proq vaqtga olish uchun mana shu narsalarga e'tibor beramiz. Hozir boshlang'ichga, endi boshlang'ichlarga ko'proq savol bo'ladi, yaxshi bo'ladi. Oldimga o'tiribdi. Qaysi savol bermoqchisiz? Boshlang'ich ta'lim oluvchi sifatida savol beraman. O'zi coin masalasida asosiy tamoyili tarix takrorlanadi. Bunda pastdan chiqib keldimi, pastga qaytish hech gap emas. Tepadan tushib keldimi, tepaga chiqish hech gap emas. Lekin siz hozir 20, 50, 100, 200 lik anolarda ko'rsatdingiz. Grafikalarda ko'rsatdingiz. Savolimni beraman. Biz 20, 50, 100, 200 ni hissiyotlarimizdan kelib chiqib tanlashimiz kerakmi? Budjetimizdan kelib chiqib tanlashimiz kerakmi yoki qancha vaqtga shunga tegmayman deb investitsiya qilishimizga qarab tanlashimiz kerakmi? Hammada fikr har xil. Hozir hammasida har xil tochkada sotib olish kerak, har xil tochkada sotish kerak bo'ldi 20, 50, 200. Biz nimadan kelib chiqib o'shani tanlaylik? O'zimiz nimaga e'tibor beraylik? Endi qarang. Shuncha savol. Mana time frame ni qancha katta olsak riskni shuncha yaqin olish kerak. To'g'ri. Time frame masalan haftalik yoki oylik olinsa 20 meka bilan shuncha yaqinroq borish kerak shu to'g'ri. To'g'rimi? Shunday. Agar qanchalik time frame ni kichkina olsak, emayni 100, 200 ga qarab kattaroq olib borish kerak. Shunday. Nima uchun? Nima uchun? O'zi qarang. O'zi emay bu kalkulyatsiya narsada. Ya'ni o'tgan misol uchun 200 emay degani o'tgan 200 ta mana shu kunlikda deylik, mana kunlik ha. Kunlikka qo'yamizmi? Bu 200 kunni hisoblab emay o'zi vaqtda indikator kirsak mana shu 200 har mana 200 ta bar. Ya'ni bu degani 200 ta bar mana 200 ni qo'yapmizmi? 200 ta bar degani. Bu degani bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita, yettita, 200 ta barni kalkulyatsiyasini hisob qilgan holda bu chiziqni chuqur beryapti. Bu chiziqni chuqur beryapti. Bu degani 200 kundan beri hali trendimiz mana bu hali mana shunaqa yo'nalish qilyapti. Uptrend ketyapti, bunga hali yetmayapti price. Demak, hozir siz 200 qarang, pastga tushish bo'lyapti. Ya'ni bu qancha? Mana shu o'sish 71%. Lekin bundan keyin tushish mana bu qancha? 46%. Endi 46-71% bu juda ham siz uchun ko'p. To'g'rimi? Ancha puldan quruq qolib ketyapsiz. Demak, sizga hozir 200 MA yordam beryaptimi kunlikda? Yo'q, bermayapti. Demak, siz qolib ketyapsiz. Siz 100 da ochasiz. Uzoq muddatga qilmoqchi bo'lsam 200 ga quloq solishim kerak. Da, yo uzoq muddat bo'lsa siz ko'pincha 100 da, 50 da. Uzoq muddat. Chunki u yaqinlashyapti, siz uzoq muddatroqqa ushlaysiz. Lekin mana bunaqa 200 MA olsangiz, siz hali shansingiz kelmaydi. Tasavvur qiling, 26-iyuldan beri sizda haligacha sol olish, luna olish shansingiz yo'q. Lekin uverniz katta berdi. Lekin qancha o'sib ketgan? Prosta agar misol mana qarang qancha o'sib ketyapti. 1200% o'sishdan quruq qolib ketyapsiz. 200 MA'ni hisobga olsangiz. Demak, menga o'xshab tez foyda ko'rmoqchi bo'lganlar 20 10 dan boshlash kerak. Shunday, 50, 50. 50 kunlikda normal. 50, 50 bo'lmasam 100. Chunki hozir bu Luna'da immuno shunaqa, lekin masalan uchun deylik, menda Koti degan coinlar olaylik, buni qarang qanday bo'lib yuribdi. Bunga o'sha bu coinlarga o'sha 200 MA ham pasti yordam bermaydi. Qarang. Bitta diagrammada 50 da ham olish chizig'imiz, ham sotish chizig'imizni ko'ra olamizmi? Qanishda, mana bu yerda pastga kirib oldimi, siz mana bu yerda o'zi downtrend ochsam siz olmaysiz mana bu yerda. Spot bo'lsa siz mana bu pastga turgan narsani olmaysiz. Mana yorgan narsani, ya'ni ustiga turgan bo'lsa, mana bunday holatga turgan bo'lsa, emayga respected bo'lib, ya'ni mana 3 olasiz. Agar pastga tushdi boshlasa sotasiz. Foyda qilmayman pastga tushganda. Traderlikka o'zi zarar ham bor. Faqat foyda emas. Chunki u pastga tushdi boshlasa siz mana sotasiz. Bo'ldi, sizda значит nima bo'ldi? 200 MA, ya'ni 1 ko'proq foyda qildi. Uni siz sotasiz mana bu yerda. Lekin mana shu yerda hozirda o'zida sotish kerakmi, olish kerakmi? Olish kerak. Chunki mana bu yerda misol uchun pastga tushdi, nima bo'ldi? Mana bu yerda siz oldingiz, deylik, mana bu yerda tepani yordi, siz oldingiz, mana bu tepaga keldi-da. Mana bu yerda monthly ga tegdi, shuning uchun mana birinchi navbatda faqat 200 MA'ni o'ziga ishonmas, monthly resistant yoki support resistant ga tegdi, yana reject beryapti, yana qaytish qilyapti. Siz uni mana bunga sotasizda yo bo'lmasam mana bundan yana ochdim, siz uni mana bu yerdan sotasiz.
Ya bu mesela yine bu uca respekt, unchalik bo'lmayapti. Siz ozgina kutasiz, lekin mana bu yerda uca olishingiz kerak bo'lgan zona. Hozir immunni olish kerakmi? Kutishingiz kerak. Plus confirmation. Ya'ni bu tepada yopilish kerak. Hozir agar kunlik mana shunaqa yopilsa, olmaysiz. Agar kunlik hozir mana shu 200 MA'dan mana bunaqa yuqorida yopilsa, mana bu siz mana buni olasiz. Chunki ustiga yopildi deyil. Hozir mana bu esa o'sish ehtimoli bor. Da. Hozir immunni как bu resistant vazifasini bajaradi. Bu hozir pastda. Buni olmaysiz. Chunki bu hozir olsangiz, mana bu yoqqacha keladi-da, yana buni qaytarib yuboradi. Tushunasizmi? 2 mingdan keladi, shu payt IMEA-mni keladi, yana bu kelib, bir urilib pastga qaytib ketadi. Bu qachon sizni confirmation bo'ladi? Qachonki o'sha ichiga kirdi. Mana buni e'tibor bersangiz, yo'q. Hozirchalik olish bo'lmagan zona. Hozir olsangiz misol uchun hech kim aytmaydi, ketadi. Xo'p, mana bu yoqqa ketib, kim misol uchun chiqib olmaydimi? Chiqib oladi, lekin risk bor. Siz aniqlik kerakmi? Buni ustiga chiqsin, yopilsin, yana o'sish bo'lsin. Ya'ni bunaga tasavvur qiling, mana 200 MA ishonyapmiz, lekin kunligida mana bu yerda daily bor. Daily resistant bor mana bu yerda mana. Daily resistant mana bu yerda daily resistantimiz bor. Biz 200 MA ishonyapmiz. 200 MA'dan chiqdik. 200 MA polojining ustiga yopildi. Yana ketmoqchi bo'lyapmiz, lekin bizda resistant bor. Yana qaytarib olish mumkin. Buni qachon nima qilamiz? Qachonki biz mana buni ham yorsak, daily resistant ham uji biz bilyapmizki, struktura o'zgardi. Bizda tepaga past, mana qarang, oddiy misol, mana bunday. Pastga, tepaga, pastga, tepaga, pastga, tepaga, uji past yo'q, tepa. Xayr, xayr uji. Market struktura nima bo'ldi? Mana bu. Market struktura buzildi. Uji biz dalish tepaga ketishni boshlaydi. Hozirchalik riskimni kam qilaman desangiz, market strukturalarini buzilishini kutishingiz kerak. Tepaga trend ochilishini kutishingiz kerak. Mana misol uchun mana bu yerda siz olgansiz, tepaga ketyapti, sotmayapsiz. Misol uchun pastga tushyapti, hali ham sotmayapsiz. Nima uchun? Hozirchalik hech qanaqa strukturangiz buzilgani yo'q. Sizda как положено support bor. Yana pastga tepaga ketish boshlayapti, yana pastga tushyapti, yana tepaga uji nima bo'ldi? Market strukturangiz buzildi. Ya'ni uji vobshe-da mana shu yerdan o'zidan buzildi uji market. Tepa high, yana high. Pastga uji xay yo'q. Pastga qarab ketdi. Uji siz mana bu yerdan sotasiz. Siz nima uchun mana bu yerdan sotasiz? Siz bilmasdingiz buni pastga yana bunday qilib ketishi mumkin edi. Uni siz bilmasdingiz. Prosta siz qachon sotdingiz? Market struktura buzilgandan keyin sotdingiz. Market struktura buzildi, siz prosta tak mana bu yerda 41% bilan chiqib ketdingiz bozordan. Bo'ldi. Endi pastga ikutasiz. Yana misol uchun pastga ketyaptimi? Mana shuni ham olsak mana pastga ketyaptimi? Bizliklar nima qiladi? Mana ko'p kishi. Pastga ketishni boshlaydi yana. Mana bu sal tepaga ketib qolsa, uchdik. Bu uchmadi hali. Bu hali hech qanaqa narsa hosil qilgani yo'q. Bu mamday bo'lsin, uchdik deyish uchun bu nima qilish kerak? Mamda chiqib olish kerak-da. Pastga bir kuch bo'lmay turib, yana mamda qilsa, keyin uchdik. Mana bu mamda keldi, uchdik deyilgan odam yana g'irt uchmadik, pastga qarab tushdik. Bu ham yana uchdik deb o'yladi, yana pastga. Yana uchdik pastga. Uchyapmiz deydi, yana pastga misol uchun. Mana hozir yana pastga. Bu ham hozir uchdik deyish mumkin, ozgina ko'tarilgandan keyin, lekin yana pastga qilish mumkin. Ana u sariqqa chiqib olish kerak. Ha, sariq. Bungami? Yo'q, market struktura buzilishi mana oddiy trenddan bilinadi. Oddiy trend o'zingiz bilasiz, mana shu trendni hech bo'lmasa buzish kerak. Ya'ni mana shu trendni olamiz, mana. Pastga ham bo'lmaydi. Mana bu trendni mana olasiz, buni o'chirasiz uchun. Mana aka, mana shu chiziq, mana shu chiziq, i mana shu chiziq qolindi. Mana shu chiziq buzilgandan keyin bizda 200 MA bor, i mana golden pocket degan narsalar bor. Bularni ham agar misol uchun hisobini olsangiz, mana shuni o'zini ham, mana aka. Ko'ryapsizmi, golden pocket mana bu yoqqa qo'ysangiz, qarang. Pastga bo'lyapti, yana pastga bo'lyapti, tepa market struktura buzildi deb o'ylaysiz. Market struktura haqiqatdan ham buzildi. Tepaga ketishni boshladik. IMEA'dan ham tepaga chiqib qoldik. Hamma olishni boshlayapti, market o'ldiryapti. Bozor doim o'ldiradi. Tushunyapsizmi? Bu nima qilish kerak? Golden pocketdan ham chiqib oldi. Sizga har taraflama. Xo'p, market struktura buzildi. Malades. Bu buzildi, malades. Endi bizga nima kerak? Golden pocketni hech bo'lmasa buzish kerak. Buni ham agar buzsa, xo'p, golden pocketimiz endi boshqa yo'qmi? Boshqa bor. Mana bunisini o'lchaymiz. Demak, buni ham buzdi, IMEA'dan ham buzdi, buni ham buzdimi? Demak, bizga mana shaqacha kelish bor. Ya'ni bu kelishdan hozir mana shu yerdan ham olsak, biz mana shu yerdan 12% foyda qilamiz.
bu yoqda kelganda sotamizmi? Konechno, sotib turamiz vaqtincha, chunki mana bu yoqdan kelib urush pastga ketishi bor. Lekin tepaga chiqib olsachi, hech narsa emas. Tepaga birdan ketib qolmaydi. Bu tepaga mamdaq ketadi-da, shundaygina pastga kelib, bitta retest qilib, yana tepaga ketishdan keyin boshlaydi. Ja, agar retest qilmasa ham, bu agar misol uchun shuni o'zini olsangiz, manda Fibonacci chizganingizda, hech bo'lmasam, Fibonacci chizganingizda hech bo'lmaganda, mana bu 3 bunisini ili bo'lmasa mana bu nechtir foiz, ya'ni 0.025% ga bir retestga keladi. Ba'zi nimalar mana 6.18 golden pocket o'zida bo'lsa, mana bu yerda o'zida golden pocket mana shuni chizsak, mana buni reverse qilgandim bugun, po'moy. Hozir. Mana o'ziga chizsak, bu nima uchun ko'rdi? Mana buni o'ziga chizsa, mana hech bo'lmasa mana birinchisi, mana bu price narx, shuning uchun 25% как 30% 50% 60% Bitcoin o'zi вообще kripto olamida eng ko'p normal retest bo'lishi 60% gacha. Bitta coin o'sadimi? 60% gacha tushishi kerak. Nechta foiz o'sganda 60% tushishi. Farqi yo'q. Mana misol uchun mana shu oldingi misol mana olsak, mana nimani? Bitcoinni. Bitcoinni olsak, mana shuni o'zini olsak ham, mana shu qarang, shuncha o'sish bo'lgan, to'g'rimi? Shuncha o'sish bo'lgandan keyin mana golden pocketni ko'rsangiz, mana golden pok bu yoq tepasigacha. Opa, mana bu yoqdan olsangiz, endi bu 0.5% po'moyim. Fibonacci'ni chizamiz. Mana 0.5% gacha tushgan. Ya'ni 50% gacha Bitcoin tushibdi-da foydadan, o'sish o'sishdan. Bu eng pastidan olamiz Fibonacci'ni to tepasigacha. Bunga 50%. I yana o'sish. Bunda ham xuddi shunday. Uji keyin sizga bu kerakmi? Yo'q, bu uji kerak emas. Sizga uji nima kerak? Sizga uji bu yoqi kerak. Bu qanaqa? Eng pastidan eng tepasigacha olasiz, mana eng tepasigacha, mana bu yoqqacha olasiz. Bu mana bu yoqqa tepaga ketdi. Mana bu yoqda nima bo'lish kerak edi, lekin nima bo'ldi? Bull trap, ya'ni ko'p pastga likvidatsiya uji, tushunasizmi? Uji mana bu yoqda whales'lar qatnashgan uji. Bu 60% dan ham ko'p tushib ketdi uji. Qancha tushib ketyapti? Buni olsangiz, mana shu yoqda o'zida 38% deb aytayapti, lekin nima bo'yicha olsangiz, pastda 60% dan ham ko'p, ya'ni Fibonacci'ni o'zida olsak, pastda bu 70 mana bu 100% 90% ga tushib ketyapti. Chist mana shuni nima? Ya'ni likvidatsiya bozorni o'ldirish, odamlarni nimasini o'ldirish, mana shu yoqqacha katta nima tushish degani bu. 90% gacha investorlarni pulini olish bo'lyapti. Tushunasizmi? O'zi bu odat, lekin kichkina time frame'larda ko'pincha misol uchun 4 soatlik, 1 soatlik olsangiz, golden pocket chotki misol uchun respected bo'lgan nimalarda, mana misol uchun mana shu yerda eng tepasidan pastgacha olsangiz ham golden pocketni bunday e'tibor berasiz, mana pastgacha tushyapti, tepagacha ko'tarilib golden pocketga tegib yana pastga tushib ketyapti. I yana misol uchun kichkina bu golden pocketni o'zini olasiz, ya'ni bu yoqda mana bu yoqda misol uchun mana shu yoqqacha olsangiz, yana pastga ketayotgan mana shu yerda oldingiz, tepaga ketayotgan narsa mana buni ustidan chiqib olgandek qarang, bir qaytish bo'lganda yana lekin ustiga chiqib olib yana darsga ketdi. Buni ham golden pocketdan uji buyog'idan kattaroq olsangiz, mana golden pocket doim misol uchun urilgan, mana bu yoqda o'zidan ham olsangiz, mana shu yoqqacha, mana eng tepa qismidan eng past qismi ham mana bu yoqqa misol uchun kelganda ham golden pocket, yo'q buni olmaysiz, mana buni olamiz, hali bu yo'q deb turaylik, biz mana bu yoqqacha olyapmiz, mana bu yo'q, tepadan pastgacha narx o'sishdi, mana bizdan sotib oldik, biz qachon sotamiz? Mana bu yoqqa sotamiz, bizda golden pocket bor. Bizda yana misol 200 1 soatlik chartda 200 EMA ham uji kag resistance zonada bo'lib turibdi. Qanishni ikkita resistance turgan zonada siz qanday riskni ushlab turasiz? Sotasiz. Tushunyapsizmi? Bundan o'tmaydi degani emas, bundan o'tishi mumkin, lekin siz prostata key level deydi. Tushunyapsizmi? Key level misol uchun bolalarga ham men aytaman. Kag key levelda turib biz kimdir misol uchun long ochgan bo'lsa, profitini oladigan zona. Profit. Yo'q, buni prognoz qilaylikchi endigi. Foydani olasiz. Endi ham xuddi shunaqa narsa. Misol uchun mana tushyapti, mana tushdi, mana shu tushish, bu uji katta tushish. Bu konkret misol uchun Wellstar qatnashgan, yana kecha ham hash rate bo'yicha Qozog'istonni aytdik, ikkinchi o'rin turadi. Internet o'chib qoldi, birdaniga hash rate o'ladi. Mining bo'yicha. Mining bo'yicha. Hash rate o'lsa ham nima foyda? Nima demoqchi? Nima degani u desa, Bitcoin o'z operatsiya bo'lishi uchun, amalga oshirilishi uchun operatsiyalar, mana men sizga pulni tashlashim, siz menga pul tashlashingiz uchun minerlar kerak. Transaksiya qilish uchun. Minerlar bo'lmasa men sizga pul tashlamayman, siz menga pulni tashlamaysiz. Buni qo'lingizdagi Bitcoin nima u? Musor. Oddiygina. Shuning uchun katta investorlar uji hash rate kamayapti deb sotilish bo'ladi. Yoki bo'lmasa buni tasavvur qiling, minerlar uji
sot yok kılıyaptı mı? Ucu o kanadır zavallı yapıldı mı? Ya bu mesela Xitoy ban berdi deyilgen narsa buladı. Xitoy ban berdi mi? Ucu minerler vaktinçelik işlemeye duradı. Bitcoin'ni op koyadı davlat. Ya bu mesela Bitcoin adamlar minerlerde öz. Minerlerde köp de Bitcoin. Sot adı. Şunun için bunlar katı katı çüş buladı. Bu ucu analiz, panaliz hiç narsa yordan vermeyin. Demek ki Kozakistan'ın tasarı var. Bana şu, bana şu. Bizi Xitoy'da minerleri Kozakistan'da. Kozakistan'da joylaştı. Sababı Xitoy banklıyordu. İkinci orunda dünya boyucu elektr energiya konkurensiyasi ursa Bitcoin'de en kam harajat Qozog'istonda topildi. Qozog'istonda butun boshli elektr energiyasini hamma elektr energiyasini 8% mining ishlatilayotgan ekan hozir statistika bo'yicha. Mamlakatda 8% elektr energiyasini miningchilar olyapti. Bu juda katta narsa. Juda hashrayti ham shuning uchun shuni evaziga pastga endi qarang. Buni nima qilasiz? Siz hozirchalik misol uchun past kichkina time frame ni qaraysiz. Savdo bo'lib bo'ldi, pastga tushdik, bo'ldi, o'ldik degani emas. Kichkina time frame ni ochasiz. Kichkina time frame ni strukturani misol uchun qarab o'tirasiz. Hozir misol uchun bizdan pastga tushish, tepa ko'tarilish, pastga tushish, tepa ko'tarilish, pastga tushish, tepa ko'tarilish uji bizga sekin-sekin nima bo'lyapti? Biz uji xayr-xay hosil qilmay, uji mana pastga tushish strukturasi sekin o'zgardi. Kichkina time frame ni struktura nima bo'ldi? O'zgardi. Ya'ni misol uchun mana buni mana buni biz buzdik, retest qildik, endi tepa ketishni boshlayapmiz. Tushunyapsizmi? Uje hope, ya'ni umid. Keyin golden pocket misol uchun mana qilsangiz ham haligacha misol uchun borishga imkoni ko'proq. Yoki bo'lmasa mana buni ham agar kichkina time frame olsangiz, mana bu yerda biz misol uchun ochsak ham doim biz mana bu yerda ehtiyot. Buni ham agar nima qilsak, yana uje ko'proq hope, ya'ni umid. Sekin buni buzsak, uje katta time frame ya'ni o'zining bo'nagi patternlar bor, bo'nagi gold nima deydi, hidden shoulders degan patternlar bor, hidden shoulders bo'lgan payt shuncha o'sish bo'ladi. Uj mana bu o'sishda target deb nimasigacha mana shuncha bo'ladi. Ya'ni agar e'tibor bersangiz, xuddi mana shu narsani ham. Shunday tepa ketayotgan narsa ungacha EMA mana bu yoqacha keladi-da, bu ham narx ham mana shuqacha o'sib, yana resistant bu pastga tushish kim bo'ladi-da, yana golden pocket bu odam buni ushlab qolib, keyin tepa ketish qayerqa uji struktura o'zgarib tepa ketishni keyin qildi desangiz bo'ladi. Bilasizmi? Ungacha siz hozirchalik olasiz, как положено, stop loss qo'yasiz. Misol uchun pastga ketib qolsa ham o'yindan chiqib ketadi. 100 dollarga misol uchun oldingizmi? 98, 99 yil bo'lmasam 90 dollarga sotasiz misol uchun. Chunki nima hosil qilmadi. Yana lekin tepa ketdim, sizni foydangizga ishlayapsiz. Nima ketyapti? Yana o'sha pastga qarab ketyaptimi? Siz profitingizda o'zi olinadigan zonalar bor. Xuddi mana shu golden pocketga e'tibor berganda mana bu yerda profitingizni olasizda. Hammasi nimasi? Misol uchun 100 dollar tikandingiz, plus 130 dollar bo'lyapti, plus 130 dollar bo'lyapti. Siz sekingina mana bu yerda bir 50 foizingizni olasiz, qolgani tursin deysiz. Mana bu yerda. Chunki mana bu yerda yana ketib qolishi bo'ladi-da, shundagina yana tushgan payt retestga kelyapti deysizda, yana sotib olasiz. Bunaga sotganingiz bor-ku, 30. Ha, 50 foiz. Ha, 50 foiz. Yana keyin mana bu yerda kim misol uchun dalishga ketaveradi. Bu misol uchun yordi, pa-pa yor, pa-pa-pa ketib qoladi. Kamdan kam bo'ladi. 1000 ta coindan bir 5 tasi, 10 tasi bo'ladi. Lekin har narsa o'zini baribir leveliga profitni oladigan, profitni kiradigan, ya'ni yoki bo'lmasa take profit, take profit ya'ni foydani olish yoki bo'lmasa 50% foiz olish doim key levellar kelganda price doim bir qo'zg'aladi. Hech narsa buni birdan ketib qolmaydi. Shuning uchun key level nima bo'g'ona degan kalit joyda mana asosiy nima diqqatni qaratish kerak bo'lgan zonalar. Xuddi shunga o'xshagan zonalar. 15, keyin 15 minutlik time frame'ni buzdingizmi? Siz nima qilasiz? 30 minutlikni qaraysiz. 1 soatlikni qaraysiz misol uchun. 1 soatlikda hali hech narsa yo'q biz uchun. 1 soatlikda hali biz lo-lo-lo-da biz. Mana bu mana shunchagacha chiqib, keyin hamda bo'lsa, yo bo'lmasa mana shuni hozir chiqyaptimi? Shuqacha chiqib, shundagina pastga bo'lib, mana qilib bo'lsa, keyin uji biz market strukturasi buzildi. Bizda pastga, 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 uje pastga yo'q. Bizda uje tepaga. Va yana tepaga. Ha, endi yana past ketsa ham uje tepaga, tepaga, tepaga bo'ladi. Demak, bu sohada ilmga asoslansa bo'lar ekan. Ilmga asoslanish ham ehtimollar nazariyasiga borib taqalar ekan. Biz ehtimollarni tahlil qilib, o'shanga tavakkal qilamiz. Demak, ehtimollarda ham ma'lum bir asosli ilm bo'lib kelsak bo'lar ekan. Bu mana shu narsada. Mana tushunishim bo'yicha endi biz hozir kompyuterda o'tirib mana shu narsalarni chizib olib chiqarishni yaxshi o'rganishimiz kerak. Ko'pchiligimiz telefonda. Yo'q, shunday bularga aytganman, uje hammasiga aytganman, shu misol uchun telefon, telefon emas, uje как положено darslikda ham qilib yozib-yozib bolalar borishadi hammasi. Ustoz, shu darslikka oldi. Labbay.
Şu dersiz gibi de misal kip kaldı oldu. Demek ki grupta getirdim karayın da. Hazır. Şu halat bir kip kaldı. Ama sen yorum. Aha, ne mi o bu? Ha, hazır. Şundan boya op koyuyordum. Mod dedi. Aslında hazır git ötken derse hamasını. Yorum ölçüsü de az karadın. Siz kim anı ki? Hayır diyorsunuz. Grupa ge. Kutu şunge misal kip. Bu nima bu? Hozir asha tur emedi, hozir hammasini, hozir o'tdingiz shu darsni, hammasini dorib o'tdi uji tepaga qarang. 30 minut yetar edi. Hozir foyda 100 dollarga yetib foyda. 300 dollarga. Da, qarang, kichkina time frame hozi deyapsiz, как будто market strukturasi o'zgarishi, to'g'rimi? Ha. Shundan, ha, mana shu masalan market to'g'ri, masalan, mana shu market struktura o'zgarish, mana shunday holat, mana Bitcoindan olsak bir adı bu miyap? Bir adı. Ben askerde açıyordum az bir 100 dolardan aşağı payda ikilisi. Ha, mesela sen asayız ya doğru. Tepega, paska, tepega mesela sen uç market strukturu mamdas buzuldu. Yani paska kısa biz oladığın zonamız bulardı. Yani tepega kitsi bular. Bu endi doğru. Mesela siz scalping yapsız, u yapsız, bu yapsız. Bu scalping zaman hemen sumanı kursatmaydı. Mesela sen mana shuni o'zini immuno scalping o'zini pastga 70 60% 30% market bozorda bo'l puldi ko'rsatadi. Buni hammasini ko'rsatsa u foydali ko'rsatadi glavni. Shunday ha. Yo endi bu hozir juda bu boshqa mavzu. Endi scalping boshqa narsalar u umuman boshlang'ich narsalarga kerak emas. Xullas, market strukturasining o'zgarishini, ya'ni hozir qanaqa targ'ovatsiya qilish, shularni misol uchun boshlang'ichlar bildi deb o'ylayman. Bu narxlar, narsalar bo'yicha trend liniyalarida polni ishlatishdi. Bilinglar, market strukturasini qayerdan chizish, qanaqa chizish, u xohlagan joyda chizsangiz bo'ladi. Buni misol uchun mana qilib chizsangiz, sizni hech kim urushmaydi, nima uchun bunday qilib chizding deb. Siz ham misol uchun mana shunday qilib chizing, mana shuni oldingizmi? Hozir mana shu haqiqatdan mana shu levellarga misol uchun o'ynashi mumkin. Ya'ni mana bunday qilsangiz, mana shunaqacha kelganda, mana bunday kelganda, mana bu yerda price shuna urib yana pastga ketish ehtimol bo'ladi. Nima uchun? Chunki bunaqa trendda misol uchun urgan, pastga ketgan, misol urgan ozgina yetmadi, misol pastga ketgan, yana chiqqan, pastga ketishga qo'ymagan, yana tepaga chiqqan, pastga ketishga qo'ymagan, значит, bu yerda nima bor? Bu yerda qanaqadir bir kuch bor. Demak, hozir bu ham tepaga ketishni boshlasa, mana bu yerda kuch bor. Kerak birinchi navbatda misol uchun golden pocketimiz bor, birinchi navbatda yo bo'lmasam qanaqadir bir levelimiz bor, market strukturasi o'zgarishi bor, kichkina time frame'da i ham katta ma'nolarda trend liniya bor. Demak, mana shu kelganda biz key level doimo ogoh bo'lishimiz kerak. O'tish kerak bo'lganmi yo'q, shu kuzataveradigan. Biz mana bu yoqqa kelganda kuzatib o'tirmaymiz, chartni qarab, boyanagi telefonni ochib, endi nima bo'ldi emasda. Misol uchun mana shu oddiy misol, mana shu yoqqa kelganda ham misol uchun qanaqadir signal qo'yib qo'ysa, 2 marta ustiga bossangiz, mana bu yoqda budinlik qo'yib qo'ysangiz bo'ladi, mana bu yoqda o'zidagi alert degan narsa bor, budinlik. Bitta bosasiz, mana shu immuno chartni o'zini budinlikka qo'yib qo'yasiz. Crossing, ya'ni buzib o'tish. Qachonki buzib o'tsa, sizga dining SMS keladi, telefoningizga qarasiz, demak, mana bunday keldi, bu kelibmiz. Yo, uy shahardan kuzatasiz, reaksiya qanaqa deydi. Reaksiyani misol uchun aniqlash qanday? Reaksiyani aniqlash misol uchun mana bunday narx kelaveradi, narx kelgandan keyin mana bunga uriladi, yana pastroqqa tushib, mana nimasi qorni bu yoqqa bo'ladi, kallasi bu yoqqa qolib ketadi. Kallasi bu yoqqa qoldimi, uje nima bo'ladi? Bizda bo'ldi, reject deyiladi, ya'ni otkaz bo'ldi. Agar ustiga mana bunday qilib yopilganda edi, mana bunday qilib yopilsa, mana bunday qilib yopilsa, shiplik tepasi ustiga yopildimi mana bunday bu? Uje bizda nima bu? Bu otkaz yo'q. Tepaga ketish ehtimoli ko'p. Rejection bo'lsa, otkaz bor. Mana boradi-da, mana bu yerda shiplikni qoldiradi, mana bu yerda misol uchun qorni, uje otkaz bor. Demak, pastga ketish ehtimoli yana ko'p bo'ladi. Shuning uchun mana shunaqa key levellarni qarab-qarab savdo qilsak bo'ladi. Hamma levelda u shart emas, immunno bizda misol uchun nima deydi? Yo'q, bu bundan olinmaydi. Bu faqat misol uchun bu faqat mana shu tepadagi liniya olinishi kerak. Bu olinishi kerak emas. Kerak bo'lsa, mana bu odam misol uchun mana kerak bo'lsa mana shu yoqdan mana shu yoqqacha mana qarang polni misol uchun qandaydir respect bo'lgan zonalar mana misol uchun mana shu yoqlar tepaga ketishdi misol uchun urilgan deylik mana bu yoqda pastga tushgan pastga qo'ymagan tepaga ketgan mana bu yoqda ham misol uchun qandaydir bir reaksiya bo'lgan shunga o'xshab mana buni endi misol uchun bu o'zingiz chizyapsiz lekin mana bunaqa nimalari bor o'zini ya'ni nima deydi
gan fan degan nimalar bor. Sochimni olasiz, en tepasini olasiz. Bu ujman bizga bildirib turibdi, mana bu yerda o'zi chizib beradi. Tushunyapsizmi? Nima bo'lgan zonalar deya. Shablon ha? Da. Bunaga Fibonacci'ni nimalarida, xullas shunga o'xshagan, ya'ni struktur nimalarida, ha, shu matematik shablonlar o'zi yaratilgan shu narsa, ya'ni nimani ham olsangiz, eng formulaga qo'yib berar ekan. Shunday. Pitchfork misol uchun olsangiz, eng pastidan misol uchun eng yuqorigacha olamizda, ya'ni eng ko'proq pastini olamiz. Mana eng ko'proq pastini olamiz. Mana bu yerda e'tibor bering mana. Oddiy misol, qani narx shunga to'g'ri nima bo'lgan? Eng pastini olyapmiz, biz narx pastga tushyapti deyapmiz. Mana bu yerda u pitchforkdan bizda nima bor? Support. Biz mana bu yoqqa ketyaptimi? Biz bilmay qolishimiz mumkin, qayerga ketyapti. Lekin mana pitchfork hozir misol uchun shuni mana shaqacha kelishini o'sha bizga aytyapti. Prognoz bergan. Bu tochkadan qoladi, bu tochkani olmagan. Shunday, ha. Tushunyapsizmi? Mana shu yoq kelganingizda mana bu price yo'q. Umuman mana bu narx yo'q. Mana buni olyapmiz, buni olyapmiz. Bundan ham pastga tushish ehtimoli haqida gapirib bering. Pastga tushish yoki ko'tarilish ehtimoli. Bunda nimaga e'tibor beramiz? Ana shunga o'xshab yo'q. Aslida sal avvalroq signallarni aniqlamoqchimiz-ku biz. Konechno. Shuning uchun uni nima qilasiz? Uni chapachasi. Misol uchun qanaqa? Ya'ni pastga ketish ehtimoli qachon bo'ladi? Siz misol uchun mandaqa liniyalar misol uchun chizilgan, to'g'rimi? Mana oddiy misol, mana bu liniya chizildi. Necha kundan beri misol uchun mana shu liniyamiz bizda как respect zona bo'lib keldi mana, deylik. Bu juda ham katta, hozir men sizga kichkina time frame tushuntiraman mana. Imno mana buni olamiz. Mana buni olsak, mana oddiy misol, mana shu necha kundan beri respect bo'lib kelyapti. Ya'ni respect degani hurmat qilinib kelinyapti mana shu zonasi. I bizda pastki respect bo'layotgan zona bor edi. To'g'rimi mana? Pastki respect. Bu tepaga ketyapti, pastga tushyapti. Tepaga ketyapti, pastga tepaga urilyapti, pastga tepaga urilyapti, pastga tepaga urilyapti, pastga. Ujim mana pastni yordi-ku. Aniq uji pastga ketadi. Nima uchun? Chunki mana bizda target mana shu bo'ladi. Mana shu yoqqa shunaygina qo'ysangiz mana. Immunni shaq kelyapti. Chunki uji past. Agar bu tepani yorgani dedi, mana tepani agar mana ketib tepani yorgani dedi, biz aniq bilardikki, bizda target qancha bo'lardi? Target uchi bizda bo'ladi, mana bu yoqda uchi tepaga target mana shaqacha bo'ladi. 50 ming. Lekin bu past yordi. Biz mana shaqacha, biz mana bu yoqdan long ochardik. Yo'q, mana bu yoqdan long ochardik. Nima uchun? Bitta short ochardik. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta uchi otkaz bo'ladi. Mana bu yoqda o'zidan short, lekin mana bu yoqda shortga kirmaganlar mana bu yoqdan long ocharmidi? Ochardi. Nima uchun? Chunki mana bu tepaga ko'targan, mana bu tepaga ko'targan, mana bu tepaga ko'targan, bu tepaga ko'targan, bu ham tepaga ko'tarish mumkin edi, lekin pastga tushib ketdi. Nima uchun? Bozor bu. Shuning uchun nima qo'yiladi? Stop loss qo'yiladi. Mana shu yoqqa kirdingizmi? Ya'ni misol uchun mana shu yoqqa kirdingizmi siz? Hech u garantiya berib bo'lmaydi tepaga ketish. Mana shu yoqqa kirdingizmi? Siz nima qilasiz? Stop loss qo'yasiz. Ya'ni stop lossni qanday qo'yasiz? Stop loss oldingi pastga eng ko'p tushganidan salgina pastga qo'yasizki, agar bundan tushib ketdimi, значит tushadi. Yordani bilib olishimiz kerak. Ha, yordani. Tushunyapsizmi? Ha, u mana shuni ko'rdingizmi? Mana bu nimamiz? Siz mana bu yoqdan kirgansiz, mana bu yoqda swing fail bo'lyapti. Siz mana bu yoqda spokoyno kiryapsiz-da, stop lossni qo'yapsiz. Uji tepaga ketmoqchi bo'layotgan joyida yana pastga boryapti-da, stop lossiz urib chiqib ketyapti. Mayli, tushib ketsangiz ham hech narsa bo'lmaydi. Lekin mana bu yoqda stop loss qo'ymaganlar ba'zi bir guruhimizdagilar kecha keyin yig'layapti. Minus bo'ldim, u bo'ldim, bu bo'ldim. Nima uchun? Stop loss qo'ymagan. Tushunyapsizmi? Kimdir aytadi, stop loss qo'ygandim, lekin zarardaman. Stop loss qo'ygan odam zarar bo'lmaydi. Yo, zarar bo'ladi. Yo, kamda, misol uchun, mana yuragingizni o'ynab o'ldiradigan darajada emas. Shuning uchun mana oddiy mana shaqa kirgan bo'lsangiz, mana shaqacha tushish qancha misol uchun? Mana shaqa kirgan bo'lsangiz, mana shaqacha tushish 0.32%. A men bularga qayta-qayta misol uchun aytganman. 3x yo bo'lmasa 4x qilib kiringlar. High leverage dan misol uchun uzoqroq bo'lishi kerak bo'lgan vaqt bor. Ya'ni high leverage dan uzoqroq bo'lish deganda riskni kamroq olishimiz kerak degan. Va bular ba'zilar nima qiladi? 20x, 30x, 125x. Ya'ni nima ko'p? Azartda uje 1xbet. Uje bu nima 0.23%, 0.32%. Bu degan 0.32% mana kalkulyatorga kiramiz. Mana 0.32% ko'paytiramiz. 125 bilan kirganlar bor, 40% minus bo'lyapti. Oddiygina mana shu yerda o'zidan. Bu degani 100 dollar bilan kirgan bo'lsa 40 dollar minus.
Agar lekin shuning uchun men aytaman 2% bilan kirlar, x3 bilan yo x4 bilan kirlar, bundan 0.32 ko'paytiramiz. 4 bilan kirgan bo'lsa ham 1.28. 100 dollar bilan kirgan bo'lsa 2 dollar zarar. Strashni masan realni. 2 dollar yuragi yondirmaydi-da. Hech narsa bo'lmaydi. 1000 dollar bilan kirgan bo'lsangiz ham 10 dollar zarar. Ana. Ostam. Shuncha undan ko'ra qo'rqmanglar-da, misol uchun risk olinglar-da, bir akkauntlaringda bir ikki misol uchun ishlaylar, kamroq ham. Bemalol faqat 100 dollarmi? 100 dollar, 100 dollar, 1000 dollar, 2000 dollar bilan kirishni o'rganinglar. X4, X3, X2. Proper stop loss har doim. Stop loss, doim stop loss. Qo'ydilaringmi? Stop loss, kirish vaqtlaring joylab olaring. Aniq maksimum risk olinglar, misol uchun mana shundan deb. Lekin mana bunaqa o'xshar, misol uchun bir paytlar jinnilik qiladi, stop lossni o'zini qo'yishni bilmaydi. Mana bu yoqqa misol uchun stop loss mana bu yoqqa kirgan bo'lsa, stop lossini endi kamroq risk olay deb mana bunaqa qo'yadi. U konkretni misol uchun mana buni swing fail qilish kerak bo'ladi. Mana bunaqa narx ketayotgan narx minnagina qilib buni keyin ketib qoladi. Shuning uchun yaxshiroq kirish zonasini bilish kerak, o'zini ustravit qiladigan deylik, mana shu zona, bu mana shu zonaga kirsam ham mayli stop lossimni bundan qo'ysam hech narsa bo'lmaydi-ku deyishi mumkin kimdir. Lekin mana bunday ketib bu urib yana pastga tushib tepaga ketmasligi mumkin. Shuning uchun trader sabrli bo'ladiki, kerak bo'lgan zonasiga qo'yadi, o'ziga ya'ni stop lossini ustravit qiladigan. Ertaga ko'p quyib qolmay, men labdalam chiqmasin degan foizini o'ziga qo'yib qo'yadi-da, keyin savdoga kiradi. Mana misol uchun men bir paytlar mana shu joylarga shuna qilaman, misol uchun mana shu liniyalar respected bo'lganmi, mana shu joyga men o'ylamayman misol uchun. Hech narsa nima qilmasdan mana keyingi previous swing fail bo'lsa ham, mana shuncha swing failer mana bungacha kelar deymanda, mana bu yoqqa stop lossga qo'yaman misol uchun. I misol uchun mana bu yoqqa kirdimmi, men unchalik nima bo'lmaydi. Agar misol uchun minus bo'lsam ham mana bu yoqqa 0.46. 0.46 kalkulyator bilan misol uchun kirsangiz, mana 0.46 ko'paytiramiz x4 x5 misol uchun. x4 deylik, ya'ni 1.84%. 1000 dollar bilan kirsam ham 18 dollar minus. 1000 dollarlik odamga 18 dollar nima yo'qotsa hech narsa emas. Lekin stop loss qo'yish kerak. Shuning uchun qayta-qayta aytaman. Stop loss qo'yinglar, stop loss qo'yinglar. Stop loss qo'ymadilaringmi? Menga yig'lamaslikka. Misol uchun ba'zi bir xillar hozir ustoz shunday shunday bo'lib qoldi, ismini aytmayman, o'zi biladi, shunday shunday minusda undan bo'lib qoldi, undan bo'lib stop. U temani yozmanglar. Men ichim achimaydi. Chunki unaqa narsani ko'p ko'rganman. Naborot shunaqa odam menga yozsa, men naborot jahlim chiqadi. Chunki stop lossni men shunchalik ko'p gapirganman, kerak bo'lsa nima deydi? Subhanalloh, subhanalloh kalimasini buncha ko'p qaytarmagan bo'lsam kerak. Stop loss, stop loss, stop loss, stop loss, stop loss. Qayta-qayta aytaveraman. Lekin haligacha bolalar nima qiladi? Stop loss qo'ymaydi. Qo'ygan, uxlab qolgan, unday bo'libdi. Shu paytda bunday bo'lib qoldi. Qanday pozitsiya ochish esdan chiqmadi-ku? Pozitsiya ochish esdan chiqsin-u, lekin stop lossni qo'ysin. Shuncha aytaman qayta-qayta. Stop loss qo'yinglar. Qayerga kiryapsizlarmi? Stop loss qo'yinglar. Birinchi navbatda. Stop lossni ham shunaqa qo'yish kerakki, siz ustravit qiladigan zonadan kirdingizmi, siz ustravit qiladigan zonada chiqib keting. Ertaga hisobi yig'lamasligingiz uchun, ya'ni misol uchun mana shunday bo'lib stop lossingiz urilib ketdimi, siz ko'nglingiz ochib qolmaydigan darajada bo'lsin. Kirib mana bu yoqqa stop lossingizni mana bu yoqqacha misol uchun qo'yasiz, stop lossingizni mana buncha qo'yasiz-da, u mana shuni olib ketadi-da, eh, ochib o'tiradi. Nima uchun? Chunki o'zi stop lossni katta ochdingiz. Shuning uchun sizni ustravit qiladigan zonada stop loss bilan kirishingiz kerak bo'ladi. Qo'rqmang. Pastamisiz, oling. Stop loss qo'ying, oling. X3, X4 bexavotir minus bo'lsangiz ham ko'p xavotir bo'lmaysiz. Plus bo'lsangiz ham ko'proq plus mana sekinroq bo'lasiz. Zato nima bo'ladi? Bu uje qumor bo'lmayapti. Azart yo'q. Bemalol uxlaysiz, bemalol turasiz. Siz mana misol uchun bitta misol, 1000 dollar misol uchun plus bormi? 20 dollar qiling bir kunda. To'g'rimi? Bir kunda 20 dollar. Kalkulyatorga misol uchun kiraylik, 20 dollar. 10 kunda 30 kunda siz 20 dollardan bir kunda qilsangiz ham 600 dollar pul bo'lyapti. Sizga 600 dollar kim beryapti bir oyga? Hech kim bermayapti. Hammalar yaxshi-yaxshi trader bo'ldingiz, u bo'ldingiz, bu bo'ldingiz, siz misol uchun nima deydi? Bir kunda 50 dollar qiladigan bo'ldingiz. Ko'paytiring 30 ga misol uchun. 1.5 ming dollar foyda ko'ryapsiz bir oyga. 1.5 ming dollarni kim beryapti? Qaysi davlat ishi beryapti? Bermaydi. Ertaga keyin 1.5 ming dollar foyda qildingizmi? Buni 1000 bilan kirardingizmi? Siz uje 2.5 ming bilan uje kiradigan bo'lyapsiz bozorga. Stop loss chotkigina chiroyligini qo'yib 2.5 ming bilan kirayotgan bo'lyapsiz.
Uje siz avtomatik nima qilasiz? $100 foyda qilasiz. Bir oyga misol uchun $3000 foyda qilasiz. Keyin $200 foyda qilasiz. Bir oyga misol uchun $6000 foyda qilasiz. Keyin o'sha 6000 bilan kiradigan bir oylik foydamni men kirgizib tiqib olaman deysiz misol uchun nimaga? Birjaga. $6000 bilan pozitsiya ochadigan bo'lasiz. O'sha $6000 bilan siz kuniga $600 ishlaydigan bo'lasiz. Bir oyga misol uchun $18000 pul ishlayapsiz. Keyin safar 18 bir oyligimni tiqib olaman misol uchun. Keyin o'sha siz $1200lik nima deydi? $12000 bilan pozitsiya ochadigan bo'lasiz. Bu degani foydasi sizni pasti bir kunga pasti 4000 bilan misol uchun foyda bo'lyapti. Uch qancha bo'lyapti? $120000 o'sha oyga foyda qilyapti. Oh, bro. You're opening a lot of secrets now. You're opening secrets. Opening secrets. Просто так risk management yo'q. Bizda faqat shu qimorga aylantirgan shu $100ni aylantirib yuradi. Nafs. $100ni bular $1000 qilish kerak bir kunda. Osh bo'lsin. Mana shu chustva hamada bor, realni gap. Ha, hamada $300 puli bor. Mana bu yoqqa oldimizga $300 bilan guruhpaga sochib $100ni ko'ngil ochib kimdir bilan $500ni qarz olib kelganda guruhpaga kirganda aka shuni qanchaligini endi qilsam bo'ladi. Nazarida shu har ertasi kun u bo'yib ketish kerak. Realni. Hamma narsa step by step. Normal, sekin. Mana bu yoqdan sakra, mana bu yoqdan chiqmaydi. $10, $20, $30, $40. Sekinlik bilan boshlanadi. Akkauntni ko'paytiring. Ishlaysiz-ku. Ertaga kech borasiz, kelasiz. Ishga borasiz, kelasiz. Ishga borasiz, kelasiz. 30 kun deganda oyligingizni olasiz. 30 kun itda ishladi. Shit. Mana motivation, damn it. Ali bilan. Ya, shunga o'xshab 30 kun undan ko'ra 30 kunda siz nima dedi? Har kunlik $10 qilib pul qiling. Mana sizga treyderlik kasbi, mana sizga treyderlik kasbi sabri, mana sizga treyderlik kasbining asosiy maqsadi qanaqa? Qumor, qarz $100 tikdim, $500 yutdim, $200 qani pul, $1000 u nima bo'lsa yutqazasiz. Bir kun yaxshigina kirib ketadi pul, bo'ldi yo'q. Yana shu noldan boshlab o'tirasiz. Portfolio jewelar, da bro, вообще. Mana bu dars borki, worth billions of dollars. I'm so much gaining a lot of knowledge, bro. Bilim yomon beryapsiz, qarachi, hozir ruhlanib ketyapti odam, boracha. Shunga nasib, xudo xolos, mana shu narsalarni risk menejmentlarni doim o'zlaring ustirat qilgan summa, o'zlaring ustirat qilgan pulda narsani o'zlaring bir yozib olinglar. Men $100 men bitta nima tayyorlayman, 1-2-3 kunda nima deydi? Shablon tayyorlab beraman. Shu shablonni doimiy yozib, misol uchun Excel hamida bo'lsa kerak, shu Excelga shuncha pulim bor, bugun shuncha tikdim, shuncha foyda qildim. Aim, maqsad bilan. Shu bo'yicha ketaylik, nasib xudo xolosa, mana shu oyda emas, mana shu keyingi oy yo'lmasa 2-chi oydanmi, 3-chi oyda oxirida men sizlarni shunaqa qilib chiqaraman, nasib xudo xolosa, va'da berganda, misol uchun shu $1 shu $1,000,000gacha olib chiqish strategiyasini o'rgataman. Inshaalloh. Bor narsa bu bor-ku. O'sha kunga yetaylik bor-ku. Ali hali aytmang, sayzani gullab qo'yib. Oh shit, bro. Nasib xudo xolosa, bugungi dars foydali bo'ldi deb o'ylayman. Kimdagar kichkina bir ikkita savollar bo'lsa berish mumkin. Bro, ano paperworkni lekin panasta yaxshimi qilaylik paperwork. Vapshe zo'r narsa bor-ku, realni. Beraman, tashlayman. Erta tashlayman, xudo xolosa. Yes sir. Let's go. Kimda savol bor? Menda bor. Aha, bemalol. Boya aytdingiz-ku, strong kuchli bo'ladi dedingiz. Kuch olish kuchli bo'lsa dedingiz, tepaga o'sadi dedingiz. Kemada kurashlar dedingiz-ku, misol uchun SLP bor, coin SLP mish. Da. O'sha Axis, Axis degan coinni anusku Ukas-ku o'shani yordamchisi. Ukas emas bu, hech kim emas. O'sha o'yinni Da, shuni ichidagi bir qanaqadir nimasi, ha. O'sha ham boshda chiqqan juda ham kuchli bo'lib o'sgan, keyin yana pastga kirib ketib qo'ygan-ku. Ha. O'sha strong kuchli bo'lgan kuchli tippa bo'lgan. O'shani qanaqa qilib tushunishimiz mumkin demoqchiman bo'ya.
Yo'q, uni siz qanaqa mana qarang, misol uchun mana SLP, mana bu SLP misol uchun chiqqan payt pastga tushgan, ya'ni investorlar qiziqqan misol uchun olishni boshladi. Uch mana bu tushish bo'ldi, yana tepaga, uch mana bu tushish bo'ldimi, down trend bu coinni olmaysiz. Pastga ketyapti, olmaysiz. Har tepaga ketyapti, olmaysiz. Yana pastga qarab ketyapti. Yana tepaga ketyapti, olmayapsiz. Olmay. Qachon buni olasiz? Bu pastga, bu qachon o'zini ko'rsatadi? Ya'ni mana bunday qilib chiqib olish kerak. Keyin yana pastga qilgandan keyin yana tepaga chiqib olgandan keyin mana bunday xayr hosil qilgandan keyin olishingiz kerak. Pastga kirib ketyapti. Yana tepaga ketmoqchi bo'lyapti. Yana undan ko'ra yana ko'proq pastga ketyapti. Bu yana tepaga ketyapti, yana undan ko'proq pastga. Yana tepaga, yana undan ko'proq pastga. Agar qachon buni olasiz? Mana pastga, tepaga, pastga, yana tepaga, o'sha pastni yana tepani o'zi ko'rmoqchi bo'lgan payt olishingiz kerak bo'ladi. Lekin bu yana nima qilyapti? Undan ko'proq pastga. Mana bu Bitcoin endi tushishi, shuning uchun nima deydi? Show strange, nima deydi? Kuchni ko'rishingiz kerak birinchi navbatda. Kuchi bormi? Kuch qachon bo'ladi? Kuch katta mana linalardan o'tib olish kerak. Mana bu yerdan o'tib bo'lgan keyin uji mana bu yoqqa kerak bo'lsa, siz nima deysiz? Ehe, bu yoqacha 16 shuncha puldan quruq qolaman. Ha, iloj yo'q. Siz mana shuncha puldan mana shu odam misol uchun menga odamlar aytib o'tirardi, olaylikmi? Kim foyda qildi? Mana xo'p, eng pastga tushganini opti. Mana hozir qancha bu? 66% hozir kuyib o'tiribdilar misol uchun. Hali normalni ham o'lchamadim. Mana normalni o'lchasam mana bu yoqqacha 73%. Mana siz pastdan olardingiz. O pastdan olar ekansiz, foyda qildingizmi? Qilmadingiz. Hozir bu yerdan ham olsangiz foyda qilaman deb o'ylayapsiz. Bu kak bitta xayolingizga bormaydi pastga. Yo'q, buni qaytadan aytdimki, misol uchun coin market capga kirsa, bu coin o'lgan proyekt. Bu o'smaydi. Haligacha buni turibdi chota. Mana bu yerda katta qilib chiroyli qip qizil qilib yozib qo'ygan. Bu coinni olmaylar deb aytdim-man, bilmayman yana qayerdandir top keladi, yana shu coinni oladi. Ye, shu coinni olganlar bormi, bro? Ye, oramizda 2-3ta bor, haligacha ushlab turgan. What the heck is that, though? Bilinib turibdi-yu, yavni. O'layotgan proyekt, o'layapti. Mana shu 0.2 pomon shu coin faqat shu o'zbeklar bo'lsa kerak. Ha, SLP bo'ldi, bilaman men, olganlar bor, yel. Uni bitta o'yin o'ynasa beradi dedi bekarga. Tushmam. Bitta o'yinda o'ynasa shu SLP berar ekanda. Yo'q, mayli nima bergan taqdirda ham SLP u SLP bo'ldi, nimaniki edi, u bo'ldi, endi yo'q hozir u. Tugadi, yo'q. Keyin ustoz yana bitta savol bor edi, o'tgan darsda aytuvdingiz, Bitcoin o'sha support bilan resistance zonani mensimay, nimaga mensimay qolgan, o'shani tushuntiraman degansiz, qolib ketgan o'sha. Yo, uni aytdim-ku keyin. A, o'sha ikkalasi bitta narsa, men uni alohida narsa deb tushunibman. Yo, mana shu endi har xil payt bo'ladi. Misol uchun, bo'ynagida aytayotgan paytim, mana bunaqa vaqtlar bo'ladi. Ya'ni buni 200 EMA'da bor-ku, mana 200 EMA'da ham ko'rsak, 200 EMA'ga umuman respekt qilmaydigan zonalar. Qarang-da, mana bu odam misol uchun hozir bunday kelyapti, mana bunga tegib, mana qarang-da qanday. Tegib chiroyligini pastga tushib ketyapti. Yaxshigina nima? Lekin mana bunaqa mana immunni hozir mana buni olaylik, buni o'chiray. Mana bunaqa ichiga kirib qoladi. Bu paytda 2 mana shu ya'ni nechi bu? 20 EMA respected bo'lmayaptimi? Buni targ'ovat chiqmaysiz uchun. Lekin mana uzoqlashgandan keyin targ'ovchi qilasiz. Xuddi Ichimoku'ga o'xshaydi. Ya'ni Ichimoku'ni ham misol uchun bitta darsda endi nimalarga tushuntirdim. Ichimoku Cloud'ni ham olsangiz, Ichimoku Cloud ham xuddi shunaqa narsa. Qachonki biz targ'ovchi qilamiz, qachonki mana bu uzoqlashgandan keyin, ya'ni lagging, span, i bo'lmasa mana bular уже liniyadan uzoqlashgandan keyin biz nima qilamiz? Lagging span mana bu ichiga yurgan payt biz buni targ'ovatsa qilmaymiz. Nima uchun? Chunki bu respect yo'q. Ikkalasiga ham, bunda ham respect, bunda ham respect ichida yo'q. Qachon mana uziladi respect? Uji hozir uji targ'ovatsa qilishga yaxshiroq turgan payt mana misol uchun. Ya'ni mana bu ajraldi, buni ajraldi. Hozir longga kiram yo'q. Mana bu misol uchun bundan keladi. Bu yashil holatda bundan kirgandan keyin mana bular ham uzoqroq bir-biridan yurishni boshlaydi. Keyin targ'ovatsa qilsangiz bo'ladi. Lekin hozircha nima bu targ'ovatsa mana bu yoqda misol uchun qilmaysiz. Mana bu yoqda qilsangiz bo'ladi mana. Chiroyli targ'ovatsa qiladigan zonalar mana linadan uzoqroq yurgan. Mana bu yoqda targ'ovatsa qilinmaydi, linadan chiqibdi. Uzoqroq bo'ldi, o'sha targ'ovatsa qilasiz. Mana bu yoqda hozir foyda dedingiz misol uchun. Qizil mana shu payt mana bu yoqda qizil ochilgan.
Xuddi shunga o'xshagan narsa. 200 mingni. Shunga o'xshab, respected bo'layotgan zonalar bo'ladi. Ya'ni mana bu yerda ham sochi kelyapsiz, urilyaptimi? Ikkinchisiga ham urildimi? Mana ikkinchisiga ham urildimi? Keyingi martda kelayotgan payti ham siz shortga tiking. Hozir ham aytdim, shortga tiking. Lekin agar tepa ketishni boshlasa, stop loss ishlaydi. Stop loss bilan da. Shuncha pastga ketganini siz qo'rqmang. Mana pastga ketdimi, endi yoradi deb o'ylamang. Siz kiring. Prosto stop loss qo'ying, tepa ketib qolaman. Mana tasavvur qiling, mana bu yoqda bo'ldi. Mana bu yoqda bitta o'zini odamlar kirganda foyda dedi. Yana pastga keldi, tikkanida foyda dedi. Yana pastga tikkanda foyda dedi. Yana pastga tikkanda stop loss ishlar zarar bo'ldi. Ha, bitta, ikkita, uchta foyda ko'rding. Noyusov bittasi ozgina zarar bo'lsa nima qildi? Rostdan qoplab olgan bo'ladi-ku. Bu zarardi, bro. Buncha foyda. Shuning uchun mana shu narsalarni misol uchun bilish kerak odam. Keyin misol uchun kirib, mana bu yoqda qo'rqib endi ketadi, bundan qo'rqib, endi undan qo'rqib, keyin mana kirgandagi zarar bo'lib o'tirgandan keyin stop lossini qo'ymagandan keyin, конечно, zarar bo'ladi. Bularda zarar ko'p bo'layotgan sababi menimcha bular bor byudjetini tikyapti-da. 100 ni 120 qilib, 120 ni hammasi. Ha. Shunday, keyin pul gumib ketyapti. Kim tushib ketganda foiz katta summaga katta chiqib ketyapti. Yo'q, lichna men qanday ishlayman, bitta aytay-da, misol uchun 1000 dollar bilan marja boshqarsam, upravlik qilsam, 1000 dollarim o'sha pozitsiyaga qo'yaman-da, misol uchun 1000 dollarni ochdim, 10% pribil bo'lsa, 10% olinadi-da, 10% сразу же tikilmaydigan qilib o'sha 1000 dollar bilan pozitsiyaga upravlik qilinadi-da, bro. O'sha ham to'g'ri yo'l, to'g'ri. Ha, qarang, endi misol uchun akkauntingizda 1000 dollar o'z aslida pul bormi? 1000 dollar pul bilan siz qancha pulni tikishingiz kerak? Siz mana shu 1000 dollar bilan o'zi asli trade boshlang'ich trader bo'lsangiz 10 dollar tikishingiz kerak. 10 dollarini. Ha, 1%. Endi u siz aytasizki, mana umumiy portfolioni aytyapsiz. Misol uchun 10000 dollar pulim bo'lsa, 10000 dollar pulimni 10% deyapsiz-da, masalan uchun, to'g'rimi? Da. Agar professional darajaga erishsangiz, misol uchun 1000 dollaringiz bormi, 10 dollarini ishlatasiz. 100 dollarini ishlatasiz. 10% ha. 1% dan o'rganasiz. Keyin 1% o'rgangandan keyin 2% qilasiz. Undan ham yaxshimi? 5% qilasiz. Undan ham yaxshimi? Keyin 10%. Uje avtomatik 10% bo'lgandan keyin mana bu nizam uje 3000 4000 bo'lgan bo'ladi. Da, yani. E bolalar mana shu narsa ana u deyiladi. Bugun kunduzi meni so'rashdi, men ham sal ma'lumot berdim. Diversify portfolio, mana shu narsa deyiladi, diversity. Bizni nima qiladi? Nima degan? Iqtisodiyotlarni boshqarish degani emasmi o'zbekchada? Bilmadim, lekin hasan. Yo, diversify. Qarang, mana bizniklar nima qiladi? 1000 dollar emasda 100 dollar bilan kiradi. Lekin 125 bilan kiradi, mana bu pul 10 dollar qolib ketadi. Keyin nima bo'ladi? Aka, pulim yo'q. O'zim odamlar bor byudjet bilan ishlayapti-da, shuning uchun shuning uchun agar 100 dollar pullaring bormi? Misol uchun 100 dollar pullaring bormi? Buni nima qilish kerak? 100 dollarni 10 dollarini tiking. 10 dollarini tiking, 5 dollar foyda ko'ring. Kichkina boshladingizmi? Uzoq muddat. O'zingiz prosta o'zingiz shuni yo'lda tanladingiz, uzoq muddatni endi sabr qiling. 100 dollar bilan 2000 dollar qilaman, 100 dollar bilan 5000 dollar bir kunda qilaman degan fikr bo'lsa, unday trader bo'lmaydi. Men 1000% javob beraman, foyda qilmaysiz. Undan qachon foyda qilasiz? Qachon qumor o'ynasangiz, bir nima deydi, bir harom yuqadigan odamlar o'zi bor, shunaqa harom narsalar kayf va yuqadi shu odamlarga. Ana shunaqa inson bo'lsangiz, siz foyda qilasiz. Lekin bir nima u taraflama bir normalni bir nima bo'lsangiz, nima deydi? Qumorsiz, qarachi 100 dollaringizda 10 ming 1000 dollar qila olmaysiz. Futuristda ham, boshqasida ham qila olmaysiz. Agar bir bingo, mingo urib bironta narsa qilib olmasangiz, bir qanaqadir omadingiz kelib, bir jinnicha biror narsa prognoz qilib qo'ymasangiz, yo o'zingiz bilmagan holda bir xuddi odamlar lotereya yutadi-ku, baxtli voqealar bo'lsin hamani kun. Xuddi shunga o'xshagan narsa. Reallar kutmagan holda profit bo'lib qoladi-da sizda, da. U misol uchun shitcoin, bitcoin mana hali xudo xolos 2-chi oy, 3-chi oy ularsalarda ham shitcoinda ham misol uchun bir 500 dollar, 10 dollar, 100 dollar, 200 dollar, 300 dollar fan uchun, ya'ni bir yaxshi misol uchun shitcoinda aylantirish. Ha, bir pulni aylantirishmi yoki mana zerkarli bozor bo'lgan vaqt bir pulni aylantirishga shitcoinlar hammasini misol uchun o'rgataman. Lekin hozir biz kerak bo'lgan narsa salgina sabr bilan 100 dollar plus bormi? 5 dollarini bormi? 200 dollar bormi? 20 dollarini tikib, mana shunaqa qilib yo'lmasam 5 dollar, 10 dollar. Kamroq boshlab targ'ibotsiz ilmingizni oshiring.
pul qochib ketadi. Bozor qochib ketmaydi. Pul qochib ketadi dedim-mi? Pul qochib ketmaydi. Bozor ham qochib ketmaydi. Mana shu kelyaptimi, bu tushadi. Bu yana tepa ketsin, tushadi. Tasavvur hozir siz mana shunday ozmanshaq pozitsiya ochmadingiz, deylik. Mana bugun ozmanshaq pozitsiya ochmadingiz. Mana shu endi ketaveradi, siz qolib ketdingiz-da. Bu hech qachon yoki bo'lmasam siz mana bu yoqqa kirsangiz, siz как будто bu hech qachon tepaga endi ketmaydi. Bo'ldi, hayot tugadi. Shundagina shuna keladi, siz tikka paytsiz, mana shuna bo'lib ketaveradi. Как будто hech qayerga ketmaydi. A bu keladi-ku, bu ketadi bu. Vaqt bor. Mana shu kunlik qarasangiz, mana shu 4 soat qarasangiz, man necha kunda, 21-chi sentyabr, past tepa, vaqt bor. Qo'rqmang, bozordan qolib ketmaysiz. Hech yaq quruq qolmaysiz. Prosta hozir 1 oymi, 2 oymi o'rganing. Bo'ldi, keyin kayf qiling. Real bor gap. Lekin vasvos, tikay, kuydim. Kecha bittasi, mayli bolalar, sog' bo'ylar, men ketdim, oralaringda endi yo'qman devordi. Bitta bir $50 mi, $60 yutqazgani uchun. Da, Daryenli. Hayot to'xtab qoldi u uchun. Ko'zi dunyo, ko'zi qorong'i bo'lib ketdi. Qani hozir yo'q ekan shu ham onlayn ham, masalan, ketdim dedim, ostim o'zi nima qildi mana, endi yo'q oramizda bir kishi. Ajdod holatga tushmaslik uchun assalomu alaykum. Ajdod holatga tushmaslik uchun ozgina bir risk management ham nima qilinglar. Va alaykum assalom. Ustoz, savol bor edi. Aha. Golden Pokin qo'yapsiz-ku? Shuni ham sabr rezervlar bormi shuni endi? Shuni nimaga asoslanib qo'yapsiz shuni? Golden Pocket qarang. Golden Pocket haqida adena dars o'tamiz. Bu hozirchalik sizga kerak emas. Mana bu trade o'rgandik. Buni trade nima qilishdi? Mana trend liniyani ebonaga emaillarni nima qildim? Emaillardan keyin mana gorizontal liniyani bularni qilamiz. Keyin o'sha Golden Pocketni o'rgataman. U Golden Pocket bilan birga bonaga wavelar haqida, ya'ni mana passiveni olsak, wavelar misolchi mana bu qancha miqdorda o'sishi, mana shular haqida. Keyin Golden Pocket kerak. Bu qancha o'sishini qayerdan bilsak bo'ladi? U Golden Pocket o'sha adena mavzu bir nima deydi, bir 3-4 dars kerak, 3-4 dars emas, bir 3-4 soat javraydigan dars. Buni hozir bitta nima bilan tushuntira olmayman. Tushunarli, rahmat ustoz. O'rganamiz. Keyingi dars bir step bilan o'rgatay, chunki nima bo'lib qoladi, almashib qolasiz, chalkashib qolasiz. Men ham savol bor. Hozir siz savol bor edi, ertaga bo'lam. Tak, bugungi darsimiz tamom yetarli bo'ldi. Xolos, mana 1.5 soat lalala qildik. Nasib xudo olsa ertaga boshlang'ichlar ertaga uje ertadan keyin nimalarga bo'ladi, unga yangi strategiyalarni o'rgataman. Xudo xolosa sizlarga ham foydali bo'ladi boshlang'ichlar uchun ham. Mayli, hammaga rahmat, sog' bo'lamiz. Xudo olsa videoni qaytadan ko'ramiz. Rahmat ustoz. Rahmat, sog' bo'ling.